Assalomu alaykum, qadrdonlar. Mana bugun Dilshod poyda oldiga keldik. Bu yana bitta toylari, rangi to'riq. Oyoqlarida oqi bor ekan. Orqa chap oyoq, oldi o'ng oyoqda. Ha, laqabi o'zi bilaman. Aha. Ma'lumotlarni bering, yoshi, Buni ham yoshi 1,5 yosh, 2ga ketayotgan to'ylar. 2ga to'layotgan to'ylar. 2ga to'layapti. Xudo xohlasa 2ga yaqinlashib qolgan. Aprelda 2ga to'ladi. Bahorda. Bahorda. Zoti qanaqa buni? Aniq tug'ilgan bilar ekanda, buni ikoni aprelda tug'ilgan deb aytdi. Ha, zoti qanaqa buni? Toza qora berdilar. Ha, o'zimizni qora bayirlardan. Ha? Qora ber do'stlar. Bo'yi necha chiqadi примерно? 1,50 bormi? Ha, 50 bor. 50 plyus ham bo'lishi mumkin. Orqalari, tuyoqlari sog'lom. Ha, hamma joyi sog'lom. Tuyoqlari tik tuyoq, qora tuyoq. Orqalari ham yaxshi kelishgan ekan. Ha. Uni yecha. Oyog'i arqon chiqadi. Qani, yurg'izib ko'rsatingchi. Arqon chiqsin oyog'i. Ha. Zotini qora bayir dedingiz, a? Qora ber. Xudo xohlasa bo'yi 1,50, ozgina plyus bo'lishi mumkin, lekin kam emas. Ko'kraklari sana qiling, ko'kraklarini, ha. Ko'kraklarini olaylik. Tuyoqlari sog'lom, Xudo xohlasa qora tuyoq, stakan tuyoqmi? Stakan emas. Stakan emasmi? Yo'q. Stakan. Bu narxini nechi pul deysiz? Endi shu 3000 ni aytaveray, savdo qilib oladi aka. Hozir men endi uncha edi, muncha edi deganim bilan baribir erta savdo qiladi-ku. 3000 dollar kelishtirib berasiz. Kelishilaveradi. Telefon qilsa kelishtirasiz. Yana nima ma'lumotlar qolib ketgan bo'lsa, hammasini telefonda o'ziz berasiz, to'g'rimi? U endi hamma ham bozorda og'zi to'la pul-ku, endi aytaveraylikchi, bir gap bo'larda. Ha. Sog'ligi yaxshi, yeb ichishi yaxshi, Ha. sog'lomligi hammasi yaxshi. Hamma joyi yaxshi. Mana orqalarini yana bir ko'rsatamiz. Narxi 3000 dollar. Kelishadigan joyi bor, telefon qilib so'raysizlar. Xudo xohlasa kimga mana shunaqa toylar kerak bo'lsa, Dilshodjonga telefon qilasizlar. Nomerlarni yozib qo'yamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.